assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari pay cho'zilishining 3 darajasi 1 darajada pay tolalarining bir qismi uziladi ammo uning mexanik butunligi saqlanib qon chiqmaydi jarohatlangan bo'g'im shishi kuzatilmaydi asosan faqat o'rtacha og'riq kuzatiladi ko'pi bilan 1-2 hafta davolaniladi 2 darajada pay tolalarining asosiy qismi uziladi qon ketishi shish kuzatiladi bo'g'im harakatlari cheklangan og'riqli bo'ladi davolash muddati uch olti hafta uchinchi darajada paylar to'liq uzilib ketadi jarohat joyi shishib teri ostida qontalash bo'lib qoladi og'riq kuchli bo'ladi davolanishga olti haftadan ko'p vaqt talab etiladi o'z o'zidan bitib ketishi qiyin bo'ladi shu bois ko'p hollarda butunlikni tiklash uchun jarrohlik aralashuvi talab etilishi mumkin yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing kanalimizga obuna bo'ling layke bosing va kommentariya qoldiring